birinchi dekabr kuni prezident shavkat mirziyoyev mamlakatimizda amaliy tashrif bilan bo'lib turgan rossiya federatsiyasi federal xavfsizlik xizmati direktori aleksandr bortnikovni qabul qildi uchrashuv avvalida aleksandr bortnikov davlatimiz rahbariga rossiya prezidenti vladimir putinning samimiy salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi o'zbekiston rossiya strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini yanada mustahkamlashning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi joriy yil o'n to'qqizinchi noyabr kuni moskva shahrida o'tgan oliy darajadagi ikki tomonlama uchrashuvning samarali natijalari yuksak baholandi xavfsizlikka zamonaviy tahdidlarga shu jumladan terrorizm ekstremizm uyushgan jinoyatchilik kiber jinoyatlar narkotraffik va boshqa xavf xatarga qarshi kurashishda ikki mamlakat vakolatli organlari o'rtasidagi muntazam aloqalarni davom ettirish va amaliy hamkorlikni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratildi afg'onistonda vujudga kelayotgan holatdan kelib chiqib mintaqadagi vaziyat yuzasidan ham fikr almashildi